2 haftada to'yim. Shu xonani mebel qilish kerak. Qilamiz, aka, qilamiz. Qilib berasizmi? Конечно, qilamiz. Necha kunda qilib berasiz? Uzog'i 10 kunda qilib beraman, akam. Главный si g'irchillamaydi, akam. Shunisi yo'q. E, aka, tayyor bo'lib qoldimi? Mana, naqsh qoldi, akajon, naqsh E, qoldi. bugun to'yim, nikohga ketyapman. Ha, bo'ldi, o'ynamayapman-u. Aka, bitta narsa, shkaflarni keyin qilaverasiz. Спальный ni tayyorlab bering. Главный ishgacha tayyor qilib qo'yamiz. Yerda qolmasak bo'ldi ish qilib. Bo'ladi, bo'ladi. E, bo'lib qoldingmi? Bo'ldi, bo'ldi, mana oyoq qoldi, akajon, oyoq qoldi. O'zi yerda yotishga ham o'rganib qolding. O'ynamayapman-u, o'ynamayapman-u. O, ukam, tezlashtir, ko'payishib ketyapmiz. Hop. Qizlarim, chiqinglar, xalaqit bermanglar. Yana shuni ham bahona qilmasin. Mumkinmi? Ya, assalomu alaykum, keling, keling. Hali ham shu yerdamisan? Ye, конечно, конечно, tayyor, aka. Qalay, qalay chiqibdi? Qo'lim gula, chamana. Shu kunlarda kenayin ko'rmadida. Ya, o'tib ketdilarmi? Yaxshi bo'lmabdi-de. Endi kenayin mebelni o'zim qilay desa, g'ururim balandlik qilib, o'zim qilamay, erkakmanu debman. Главный si qildingiz, aka, siqilmang. Главный si qildingiz. Mana shuncha bolalaringiz ham bor-u. Ha. Shu o'g'limga to'y qilayotgandik. Ha. Oshga aytgani kiruvdim seni. O'g'lingizni uylantiryapsiz. Ha, uylantiryapman. Xohlasangiz, mebelini o'zim qilib beraman. Nima? Nimani qilib berasan? E, meni qilganing yetmaydimi? Una mordidita, una mordidita, una mordidita.